Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum, muftiy hazratlari. Bugun mana shu muborak Qurbon hayiti arafasida sizni va siz orqali ziyoratchilarni, hojilarimizni, xalqimizni yana bir bor ayyom bilan chin qalbdan tabriklashga ijozat etgaysiz va hamma ziyoratchilarga yetkazsangiz to'g'ri bo'ladi. Oilalaringiz bariga sog' omon qaytib kelishingizni tilakdoshimiz. Albatta, xalqimiz ham ko'ryaptiki, keyingi yillarda haj safarlari yangicha yuqori saviyada tashkil qilinyapti. Bizni tamoyilimiz "Inson qadri" degan ezgu shiorimizga amalda yana bir bor 15 ming hojilarimiz o'zlari guvoh bo'lyapti desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Albatta. Siz o'zingiz guvoh edingiz, Saudiya podshohligi rahbariyati bilan o'tkazilgan muloqotlarimiz natijasida ziyoratchilarimiz bu yil ham juda katta, misli ko'rinmagan sharoitlar yaratildi desam, adolatdan bo'ladi. Shunday. Ularga ulug' ulamolar yurtidan kelgan aziz mehmonlar sifatida alohida ehtirom ko'rsatilyapti. Man ham televizorlarda ko'rib, ziyoratchilarimiz kutib olishi, bu juda katta o'zbek xalqiga bo'lgan ehtirom va izzat bo'lyaptida, muftiy hazratlari. Xuddi shunday, hurmatli prezident. Hojilarimiz O'zbekistonga qaytgach, avvalo eng katta maqsad, intilishlarimiz bu tinchlik va ma'naviyat targ'ibotchilari bo'ladilar degan katta umiddaman. Har birlariga yetkazsangiz, man sizdan minnatdor bo'laman. Degani oilada, mahallada ahillik, mehr oqibat muhitini mustahkamlash uchun sidqi dildan xizmat qiladilar deb ishonaman. Ikkinchidan, ularning yoshlarimizni sog'lom e'tiqodga, ilm ma'rifatga, kasb hunarga da'vat etish, muhtojlarga ko'mak berish yo'lida qilgan ishlaringizni, tajribalaringizni namuna ko'rsatayotgan yuksak qadrlayman va uni davom qiladilar deb ishonaman. Inshaalloh. Zero Imom Maturidiy bobomiz aytganlaridek, xalq bilan bir tanu bir jon bo'lish, yashash chin musulmonlik belgisi deb aytganlarini biz siz bilan bu to'g'risida ko'p marta gaplashganmiz. Albatta. Kayfiyatlari qanday hojilarni? Yana bir karra assalomu alaykum, hurmatli prezident. Alloh taologa shukurki, sizni ko'rsatmalaringiz bilan haj mavsumi juda ham muvaffaqiyatli o'tmoqda. 15 ming nafardan ziyod ziyoratchilarimizning kayfiyati juda ham yuqori. Yaratilgan sharoitlar, ko'rsatilayotgan xizmatlardan behad mamnunlar. Makka va Madina shaharlaridagi eng shinam mehmonxonalarda hojilarimiz istiqomat qilishmoqda. Xonalardagi sharoitlar, ko'rsatilayotgan xizmatlar barchani xursand qilyapti. Ayniqsa, Madinai Munavvaradagi 5 yulduzlik Zamzam Pullman mehmonxonasida bo'lib turgan hamyurtlarimiz payg'ambarimiz alayhissalomning ravzalaridan 150 metr masofada. Har safar ravzaga chiqib, el yurtimizga, xususan sizni haqqingizga duolar qilishdi, hurmatli prezident. Hozir sizni ko'rsatmangiz bilan haqiqatda kundan kunga, yildan yilga haj ishlarimiz rivojlanib bormoqda. Oshxonalarda ham barcha qulayliklar yaratilgan. Bir necha ming kishilik oshxonalarda yurtimizdan kelgan oshpazlarimiz tomonidan milliy taomlar qilib berilyapti. Shirinliklar, hamma mevalar tortiq qilinmoqda. Hojilarimizni sog'lig'ini doimiy kuzatib turish uchun 50 nafar oliy toifali shifokorlar jalb etilgan. Ular orasida professor, fan doktorlari, nomzodlari ham bor. Hojilarni sihatlarini ko'zdan kechirib, kerakli yordam, maslahat, dori darmonlar berilmoqda. Biz seshanba kuni Mino vodiysiga chiqishni boshlaymiz. Unga qadar yosh keksalarni, onaxon, hoji dadalarni hammasini birma-bir yana bir karra tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Hammalarini sog'liklarini nazorat qilib turilibdi. Undan tashqari, ibodatlari to'la to'kis bo'lishi uchun ma'rifiy suhbatlar, muloqotlar qilinyapti. Uchrashuvlarda shukronalik, bag'ri kenglik, farog'at kunlarni qadriga yetish, hojilik mas'uliyati kabi mavzularda tushuntirishlar olib boryapmiz. Shuningdek, ona vatanga qaytgandan keyin shaxsiy hayotda boshqalarga ibrat va namuna bo'lib, jamiyatda ahil inoqlikni mustahkamlash, oilalar totuvligini ta'minlash, yoshlar tarbiyasini yaxshilash, ehtiyojmandlarga ko'mak berishdek savobli ishlarga hammasi kuch g'ayratini safarbar etishi ta'kidlashmoqda, hurmatli prezident. Makka, Madinalarda ulamolarimiz esa imomlarimiz minglab minglab xatm qilinyapti. Albatta, xatmlarda yurtimizni tinchligi, xalqimizni farovonligi, vatanimizni ravnaqi, yurtimizda yanada obodlik bo'lishligini qayta qayta so'rab duolar qilinyapti. Bu albatta sizni hojilarimizga har tomonlama qilayotgan e'tiboringizdan kelib chiqib bo'layotganligini hojilarimiz hammasi sezib turibdilar. Bir narsani mamnuniyat bilan aytishim kerak, bu yerdagi mahalliy mutasaddilar bilan ham suhbatlashganimizda o'zbekistonlik hojilarni tartib intizomi, bular Imom Buxoriy, Imom Termiziy avlodlari deb ularga yaratilgan sharoitlarni yuqori baholashmoqda. Hatto. Saudiya matbuotida ham o'zbekistonlik ziyoratchilarni ko'tarinki kayfiyatda aks etgan lavhalar keng yoritildi, hurmatli prezident. Ko'rib juda quvondik. Bir narsani aytishim kerak, siz bilan man 2 marta Baytullohni ichiga kirishga musharraf bo'ldim. Man bugun mana Makkada turib buni aytyapman. 2 marta Ka'batullohga kirdik va u yerda man guvoh bo'ldim. Payg'ambarimiz alayhissalom sajda qilgan joyga siz boshingizni qo'yib, o'sha joyda ham xalqim, xalqim, yurtim, vatanim deb qilgan duolaringiz haligacha meni qalbimni tub-tubidan joy oldi. 15 ming hoji bilan birgalikda aytdikki, endi biz Arofatda duo qabul bo'ladigan joyda siz yaxshi ko'rgan, siz sevgan mana shu vatan, shu xalqingiz va xususan sizni haqqingizga duo qilish bizni burchimiz deb niyat qildik, hurmatli prezident. Albatta biz sizni bu g'amxo'rliklaringizni har bir ziyoratchi yurakdan his qilib turibdi. Fursatdan foydalanib 15 ming hoji hammalari siz bilan muloqotimizdan xabardor edi. Hammalari bu yerga kirayotganimda alohida minnatdorchiligini va muborak hayit bayrami bilan bizni nomimizdan tabriklab qo'ying, bizni duolarimizni, bizni salomlarimizni yetkazing dedilar. Buni ham qabul qilasiz inshaalloh. Muftiy hazratlari barcha ziyoratchilarga mani yana alangali salomlarim, mehrimni yetkazing. Yaratgandan yana bir bor muqaddas haj ibodati ato etib, ona yurtimizga sog' omon qaytishlarini so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bizdan xabar olishligingiz bu albatta tahsinga loyiq. Alloh sizni salomat qilsin, umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Ko'p yillar mana shunaqa yurtimizni, xalqimizni, ayniqsa kelajak yoshlarni baxti saodati uchun o'zingiz rahbarligida qilinayotgan har bir qarorlarni ijrosida biz bilan birga yelkama-yelka turishligingizni, Alloh taolodan sizga madad bo'lishligini so'rab duolar qilib qolamiz. Katta rahmat. Ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Tashakkur, rahmat.